بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد biz oldingi hikoyalar, oldingi hadislarni aytganimizda 99% rivoyatchilar erkak kishilar bo'lardi. Bu safargi hadisni rivoyatchisi ayol kishi. Ulug' sahobiyalardan Fatima bint Qays radhiyallohu anha. Bu kishi aytadilarki, kunlardan birida Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning muazzinlari chaqirib qoldi. As-salatu jami'a deb. Ya'ni namozga kelinglar. Ya'ni bu azon emas, balki odamlarni to'plashlik uchun chaqiriladigan bir chaqiriq. Shunda men bordim dedilar masjidga. Erkaklardan keyin ayollarni safidan joy olib o'tirdim. Payg'ambar alayhisalom namoz o'qib bo'ldilar, namoz o'qiyotgan ekanlar. Shundan keyin aytdilarki, men sizlarga bir hadis aytib bergan edim. Bu hadisning tasdiqi o'laroq bir hikoya aytib bermoqchiman. Bir sahobadan sizlarga rivoyat qilib bermoqchiman degan ma'noda aytdilar. U ham bo'lsa Tamimid Dari degan sahobiy. Bu kishi payg'ambar alayhisalom aytdilarki, bu odam oldin nasroniy bo'lgan edi, keyin musulmon bo'ldi va menga bir hikoya aytib berdi dedilar. Tamimid Dari'ning hikoyalari mana bunday edi. Biz 30 kishi chamasi safarga chiqdik kemada. Dengizga chiqdik. Dengizda dovul bo'lib, to'fon ko'tarilib kemamizni bir qayerlarga olib ketdi. Shu bilan bir oy biz dengizda tentirab yurdik, yo'limizni topolmasdan. Bir oy deganda bizga bir orol ko'rindi. Biz qirg'oqqa yaqin kela olmadik, katta kema bo'lganligi uchun. Qirg'oqqa yaqin joyda langar tashladik-da, qayiqchalarga o'tirib shu orolga bordik. Borganimizda ro'paramizdan bir hayvon sifat bir maxluq chiqdi. Bu maxluq shunday bir junlik ediki, boshi bilan orqasini bilib bo'lmas edi. Bu so'zlar ham ekan, gapirar ekan. Kelib aytdiki, sizlar kimsizlar dedi. Biz arablarmiz dedik. U aytdiki, yuringlar xo'jayinning oldiga, u sizlarni anchadan bir kutib o'tiribdi dedi. Biz qo'rqib ketdik, qanaqa odam ekan, kim ekan bizni kutayotgan deb. Shu maxluqdan o'zi ajablanib turgan edik. U maxluq bizni yuringlar, sizni kutib turibdi. Sizlarni kutib bir so'zlashmoqchi sizlar bilan degandan undan ham battar ajablandik. E'tibor beraylik, bu hadisni Muslim rivoyat qilgan sahih hadisda keladi. Buni tasdiqini ham ko'ramiz inshaalloh. Payg'ambar alayhisalomning hadislar bo'lganligi uchun sidqi tildan ishonib, tasdiqlab quloq solishimiz kerak bu hadisga. Shunda haligi maxluqqa biz ergashib bordik. Bir joyga olib bordi. Biz borib qarasak, shunday bir ulkan bahaybat inson bor ediki, uni qo'lini bo'yniga bir qilib zanjirband qilingan edi va oyog'ini ham tufug'idan boshlab tizzasigacha zanjirband qilib qo'yilgan edi. Biz hayotimizda bunday bahaybat ulkan odamni ko'rmagan edik. So'ngra u bizni so'roq qila boshladi. Sizlar kimsizlar? Biz aytdikki, arablardan bo'lgan bir jamoatmiz dedik. Bizni kemamiz dengizda to'lqinlar bo'lib, dovul bo'lgandan adashib qolib, bir oy deganda mana shu orolga keldi. Kelsak, mana bu seni oldinga olib kelgan maxluq bizga ro'para bo'ldi. Bizdan Ahmuddin sen so'ragan savollarni so'rab, oldinga bizni boshlab keldi dedik. So'ngra u aytdiki, bo'lmasam sizlardan ba'zi bir savollarni so'rayman, javob beringlar dedi. Biz aytdik, bemalol so'ragin dedik. U so'radiki, Besan bog'i bor, shu haqida so'ramoqchiman dedi. Biz aytdik, nimasini xohlaysan, nimasi to'g'risida xabar beraylik dedik. U aytdiki, meva beryaptimi hozir dedi. Ha, juda ko'p meva beradi, juda ham ko'rkam bog' dedik. U aytdiki, yaqinda meva berishdan to'xtaydi u dedi. So'ngra yana so'radi. Tabariya ko'li to'g'risida so'ramoqchiman. Biz aytdik, Tabariya ko'li haqida nimasi to'g'risida xabar beraylik senga. U aytdiki, suvi bormi shu ko'lni dedi. Biz aytdik, ha, suvlar juda ham mo'l ko'l, odamlar foydalanishadi dedik. U aytdiki, yaqin kunlar ichida u ko'l quriydi dedi. So'ngra yana bir narsa so'radi. U ham bo'lsa, Ayn Zug'ar degan buloq bor, bilsanglar dedi. Ha, biz bilamiz dedik. U Shom diyorlaridagi bir buloq, juda ham mashhur. Odamlar, butun qishloq, butun shahar ahli uni suvidan ichishadi, foydalanishadi, ekin tikillarga, hayvonlarga suv berishadi deganimizda u aytdiki, bu quduq ham yaqinda qurib qoladi dedi.
ya'ni kelajakda bo'ladigan ishlardan xabar beryapti. So'ngra bu bahaybat odam yana savol so'radi. Bir payg'ambar chiqadigan zamon yaqinlashib qolgan edi. Chiqdimi bu payg'ambar dedi. Biz aytdikki, ha, Makka'dan chiqdi. Hatto Makka ahli ularni quvdi va Yathrib Madinaga hijrat qilib ketdi bu payg'ambar dedik. Bu payg'ambar chiqdi dedinglar. Nima bo'lyapti buni ishlari? Qanday ketyapti deganda odamlar ergashyapti. Madinaga borgandan keyin juda keng tarqadi buning da'vati. Odamlar to'p-to'p bo'lib diniga kirib musulmon bo'lishyapti. Deyishganda u bahaybat odam aytdiki, odamlar itoat qilishadigan bo'lsa o'zlariga yaxshi bo'ldi dedi. Mendan so'rasanglar, men masih bo'laman dedi. Ya'ni men dajjolman dedi. Yaqinda Alloh taolo menga izn beradi, men o'z o'rnimdan bo'shalib chiqaman dedi. Butun dunyoni 40 kun kezaman. Butun dunyoni o'z qo'limga olaman. Faqatgina Makka bilan Madinaga kira olmayman dedi. Makka bilan Madinani farishtalar qo'riqlashadi. Ikkovi shahardan biriga kiradigan bo'lsam, farishtalar qo'llaridagi qilich bilan qaytarishadi. Men u ikki shaharga hech ham kira olmayman dedi. Payg'ambar alayhisalom hadisni shu yerda to'xtatdilarda, Tamimi Daridan rivoyat qilayotgan hadisni shu yerda to'xtatib, xassalari bilan yerga urib, mana shu Madina bo'ladida, mana shu Madina bo'ladida, mana shu Madinaga dajjal kira olmaydi deb yanada ta'kidladilar musulmonlarga, sahobalarga yanada Madinaning fazilatini ularga yana bir bor ta'kidladilar. Va davom ettilarki, meni qiziqtirgani, meni ajablantirgani Tamimi Dari Dajjol to'g'risida va Makka Madina to'g'risida aytgan gaplari juda ham meni qiziqtirdi, juda ham ajablantirdi. Oldin aytgan edim sizlarga shu to'g'risida dedilar. Sahobalar, ha, ey Rasululloh, aytgan edingiz deyishdi. Endi sizlarning e'tiborlaringizni bir nuqtaga qaratmoqchiman. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam bu hadisni aytganlariga taqriban 1400 yil bo'lgan. Internet sahifalarini qidirar ekanman. Payg'ambar alayhisalom aytgan so'zlari mana shu Tabariya ko'li to'g'risida va ba'zi bir mintaqalar to'g'risida aytdilar. Shuni qidirib bir xabarga ko'zim tushdi. To'g'risini aytsam, ko'zim tushishi bilan ichlarim titrab ketdi. Bu xabar bo'lsa, Al-Arabiya saytida shunday xabar keladi. Bu xabarni 2017-yil 7-martda e'lon qilingan ekan. Bir necha yillardan buyon birinchi marta Tabariya ko'li suvi eng pastki o'ringa keldi degan xabar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam rostgo'y ekanliklarini yana bir tasdiqi. Shuning uchun payg'ambar alayhisalomdan bir hadis eshitilar ekan yoki bu kishidan bir xabar eshitilar ekan, aqlga to'g'ri keladimi, to'g'ri kelmaydimi? Albatta bu sahih hadis bo'lsa, ya'ni chunki zaif hadislar juda ham ko'p. Sahih hadis bo'ladigan bo'lsa, bu aqlga to'g'ri kelmaydi-ku, bu unaqa-ku, bunaqa-ku demasdan sidqi tildan iymon bilan ishonishimiz kerak bo'ladi. Bir kun emas, bir kun albatta buning tasdiqi chiqadi. Va bunday holatlar juda ham ko'p bo'ldi. Bitta misol, payg'ambar alayhisalom aytdilarki, hadisda, sahih hadisda sizlar yeb turgan taomlaringizga pashsha tushadigan bo'lsa, buni to'kib yubormanglar, ya'ni ikkinchi qanotini ham botirib olib tashlanglarda va ichaveringlar dedilar. Chunki pashsha suvga yoki taomga tushganda kasallik bor qanotini qilib tushadi. Kasallik bor qanoti bilan tushadi. U pashshaning bir qanotida kasallik, ikkinchi qanotida davosi bo'ladi dedilar. Bu narsaga ko'pchilik ishonishgani yo'q. Oxirgi hozirgi zamonlarga kelib xos mutaxassis odamlar buni tekshirib ko'rishganda haqiqatan pashsha suvga yoki taomga tushgan paytda kasallik bor qanoti bilan birga tushar ekanda u ikkinchi qanotdan ham botirilganda bu kasallik yo'q bo'lib ketar ekan. Shuning uchun payg'ambar alayhisalomdan qanday bir hadis, qanday bir xabar bo'ladigan bo'lsa, sidqi dildan, qalbimizdan ishonib bunga iymon keltirishimiz kerak. Shunda payg'ambarga iymon keltirish degan so'zni, payg'ambarga iymon keltirish degan bir kalimani biz haqiqatan ro'yobga chiqargan bo'lamiz. Alloh taolo hammalarimizni payg'ambar alayhisalomning sunnatlariga ergashishligini, u kishining hadislariga amal qilishligini, sidqi dildan iymon keltirishligini nasib qilsin.